Boshi bismillah, xolis niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim qarzim sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Birinchi farzandim o'g'ilcha bo'lsin, iloyim baxti saodatli bo'lib, yaxshi hayot kechiringlar, iloyim menga o'xshab evara-evaralarni. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. در زندگی رفیقه مانند یک دیگر نیست، در یاد دولت دوست از دشمن اثر نیست. یاران برای یاری غالب و خر رقیبند، در زیست عالمم نیست تا دوستان قریبند. دنیا ترانه ایمه با دوستان همدم، با عشق و خنده های در روز شادی و غم، از جرم و از خطاها وارسته نتوانم، آینه های حق بین در چشم دوستانم. جان دوستان، جان دوستان، جان جهان دوستان، با صداقت با محبت بهتر ز جان دوستان. جان دوستان، جان دوستان، جان جهان دوستان، مهربانان هم زبانان بهتر ز جان دوستان. It was our first week at Myrtle Beach, where it all began. It was 102, nothing to do, man, it was hot, so we jumped in. We were summertime sipping, sipping, sweet tea kissing off of your lips, t-shirt dripping, dripping wet. How could I forget watching that blonde hair sway to every song I'd say? You were California beautiful. I was playing everything but cool. I can still hear that sound of every wave crashing down, like the tears we cried that day we had to leave. Bismillahirrahmanirrahim. Iloyim. Tana saharlik bersin, xotirjamlik bersin. Keng bellarni bersin, ketmas savlarni bersin. Yigit boshi omon bo'lsin iloyim. Yegani qo'y bo'lsin, topgani o'g'il bo'lsin. Tani joni sog' bo'lsin, ota-enasini ham, shu to'yga qatnashganlarni ham hammasini tani joni sog' bo'lsin. Doim shodlik dasturxonga ustida o'tirsin. Xudoyo Xudovonda. Yigit pirimlar qo'llab quvvatlasin, hammalarini ham to'yga kelganlar ham niyat maqsadlariga bor omin amaki bittasidan qilib. Allohim ushbu yoshlarni qo'shibsan qo'sha qaritgin, vali qilgin, baxtli saodatli qilgin. Kelgusi shu kun, shu oylarda Allohim qo'llarida chaqaloq bilan Allohim kelinlarimiz beshikda tebratib o'tirsin. Beshik to'yida hammamiz ishtirok etaylik. Avvalo el yurtimiz tinch salomatlik bo'lsin. Hammamizni ham shu xonadonga, shu visol oqshomiga kelganda yaxshi niyatda kelaylik. Shu niyatlarni hamda yurgan yo'limizda hammamiz yaxshi niyatda yuraylik. Alloh o'zi shuni ijobati mustajob qilib amalga oshirsin. Hammamizni suyukli bandalaridan qilsin. O'tganlarimizni ruhi poki qo'llab-quvvatlab tursin. Allohim payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'zini ummatim desin. Allohim Robbana attina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azabannar bi rahmatika. Allohu akbar safarlar. Rahmat.